Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning Afg'oniston bo'yicha pozitsiyasiga to'xtaldi. Buxoroda Spark hamda Lacetti haydovchilari bayroq rangiga bo'yab shaharda harakatlandi. Giyohvand moddalar, soliqlar va sirli homiylar. Taliban milliardlarni qayerdan olmoqda? Qobul aeroportida videobloger qiz o'ldirildi. O'zbek tili Afg'onistonning rasmiy tillaridan biri bo'lib qoladi. Rossiyadagi kafelardan birida 3 o'zbekistonlik o'rtasida pichoqbozlik yuz berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning Afg'oniston bo'yicha pozitsiyasiga to'xtaldi. Afg'onistonda hokimiyat tranziti milliy kelishuv asosida tinch yo'l bilan amalga oshirilishi o'ta muhim deb hisoblaymiz, dedi prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi bayram tadbiriga tashqi siyosat, xususan Afg'onistondagi hokimiyat almashinuvi masalasiga to'xtalib o'tdi. So'nggi kunlarda yon qo'shnimiz Afg'onistonda yuz berayotgan voqealarni hammamiz tashvish bilan kuzatib turibmiz. Biz bu mamlakatda tezroq tinchlik va barqarorlik o'rnatishni tarafdorimiz. Afg'oniston Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari o'rtasida o'zaro bog'liqni mustahkamlashda ko'prik vazifasini bajara olishiga ishonamiz. Afg'oniston bilan aloqalarimizda do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini qo'llab-quvvatlash hamda ichki ishlariga aralashmaslik tamoyillariga sodiq qolamiz. Ushbu mamlakatda hokimiyat tranziti xalqaro huquqning umumiy e'tirof etilgan me'yorlarini inobatga olgan holda milliy kelishuv asosida tinch yo'l bilan amalga oshirishi o'ta muhim deb hisoblaymiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari o'z so'zida Markaziy Osiyoda chegaralar ochilib, bir mamlakatdan ikkinchisiga borib kelish ancha osonlashganligini qayd etdi. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining muntazam uchrashuvlarini o'tkazish yaxshi an'anaga aylandi. Yaqinda Turkmanistonda bo'lib o'tgan navbatdagi maslahat kengashida hamkorlikning yangi istiqbolli yo'nalishlari belgilab olindi, dedi prezident. O'tgan davrda Rossiya, Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Turkiya, Birlashgan Arab Amirliklari boshqa mamlakatlar bilan samarali bitim va kelishuvlarga erishdik. Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arb davlatlari bilan pragmatik hamkorlik sari yangi qadamlar tashlandi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti, Shanghay hamkorlik tashkiloti, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi kabi xalqaro tuzilmalar bilan aloqalar sifat jihatdan yangi bosqichda davom ettirmoqda. 2019 yilda Turkiy tili davlatlar hamkorlik kengashida to'liq huquqli a'zo bo'ldik. Bu mamlakatimiz uchun xalqaro maydonda yangi iqtisodiy, siyosiy va madaniy imkoniyatlar ochib berdi. O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan kuzatuvchi davlat maqomiga qisqa davrda samarali aloqalarni yo'lga qo'yishga erishdi. 2020 yilda mamlakatimiz ilk bor mustaqil davlatlar hamdo'stligida raislik qildi. Bu davr pandemiya sharoitida o'tganiga qaramasdan O'zbekistonning bu boradagi faoliyati muvaffaqiyatli tashkil etildi va yuqori baholandi. Bu yil Shanghay hamkorlik tashkiloti raisligini qabul qilib olamiz va uning kelgusi yil o'tadigan sammitiga puxta tayyorgarlik ko'ryapmiz, ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev. Buxoroda Spark hamda Lacetti haydovchilari bayroq rangiga bo'yab shaharda harakatlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda bayrog'imiz ranglari kabi bo'yalgan Spark avtomobili haydovchisi jarimaga tortildi sarlavhasi ostida tarqalgan xabar yuzasidan ma'lumot berildi. 31 avgust kuni Buxoro viloyati Buxoro shahrida Spark hamda Lacetti rusumli avtomobillar haydovchilari transport vositasining kuzov qismini Mustaqillik bayrami munosabati bilan bir necha xil ranglarga bo'yab shahar hududiga harakatlangan. Mazkur haydovchilar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib, qoidalar bo'yicha tushuntirishlar berilgan. Xodimlar haydovchilarni Mustaqilligimizning 30 yillik bayrami bilan tabriklab, oq yo'l tilashgan. Haydovchilar ogohlantirilib, ularga nisbatan hech qanday jarima belgilanmagan. Giyohvand moddalar, soliqlar va sirli homiylar. Taliban milliardlarni qayerdan olmoqda? Joriy yilning 15 avgust kuni Afg'onistonda hokimiyat tepasiga kelgan Taliban harakati mamlakat iqtisodiyotini ham o'z nazoratiga oldi. Harakat tasarrufidagi hududda aholiga transport kompaniyalari va uyali aloqa operatorlari xizmatidan foydalanishi uchun soliq joriy qildi. Chet eldagi homiylardan pul oldi. Ayni paytda Talibonning umumiy daromadi 1,5 milliard dollardan oshgan. Xo'sh, bu pullar davlat xazinasini to'ldirishi uchun yetarli bo'ladimi? Ular milliardlarni qayerdan olyapti? Bu haqda RIA Novosti tadqiqot o'tkazdi. Ma'lumki, shu vaqtgacha Afg'oniston asosiy daromadni giyohvand moddalar savdosidan olgan. Hattoki Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvandlik va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi Afg'onistonni dunyodagi eng yirik afyun ishlab chiqaruvchi davlatlar qatoriga kiritgan. O'tgan yil esa ushbu mamlakatdagi ko'knor yig'imi 37% oshdi. Hisob-kitoblarga ko'ra 1996-2001 yillarda Taliban giyohvand moddalar biznesidan yiliga 400 million dollar daromad qilgan. Ammo taliblar 2000 yillarda xalqaro jamiyat tan olishga erishgach, ko'knor yetishtirishni taqiqlab qo'ydi. Dalalar but
butkul vayron qilindi. Giyohvand moddalar savdosi ham keskin kamaydi. Biroq AQSh Afg'onistonga harbiylarini kiritgan yillardan boshlab afyun, geroin va metafetamin savdosi yana gullab-yashnadi. Afg'oniston endi afyun yetishtiradigan mamlakat emas. Giyohvand moddalarni o'stirish va ishlab chiqarish taqiqlanadi. Kontrabanda bo'lmaydi degan edi yaqinda Tolibon harakati vakili Zabihulla Muhojid. Harakat yetakchilaridan biri Mulla Umarning o'g'li Mulla Muhammad Yoqub toliblarni pul topishning boshqa yo'llarini izlashga chaqirdi. Shu maqsadda ular mineral resurslarga boy hududlarni egallay boshladi. Ta'kidlanishicha, Afg'oniston mis, boksit, temir rudasi, marmar, litium, oltin kabi qimmatbaho foydali qazilmalarga boy, bularning barchasi bir necha trillion dollarga baholangan. Ayni vaqtda ushbu qazilmalar mamlakatga yiliga atigi 460 million dollardan ko'proq daromad keltirmoqda xolos. May oyida BMT Tolibonning yillik daromadi 300 milliondan 1.6 milliard dollargacha bo'lganligini ma'lum qilgandi. Qayd etilishicha, ular o'tgan yili soliqlardan 160 million dollar foyda qilgan. Hozirda toliblar yuklar uchun transit yo'lak tashkillashtirib, o'lpon joriy qilgan. Yoqilg'i, sigaret, oziq-ovqat, dori-darmon va eng zarur narsalarni yetkazib berishni yo'lga qo'ydi. Shuningdek, transport kompaniyalari uyali aloqa operatorlariga o'lpon joriy qildi. Birgina elektr energiyasi uchun to'lanadigan soliqning o'zidan yiliga 2 million dollar pul kelib tushadi. Bundan tashqari toliblarga chet eldan yordam bermoqda. Fors ko'rfazi mamlakatlari, Saudiya Arabiston, Birlashgan Arab Amirliklari va Qatardagi homiylardan yiliga qariyb 500 million dollar keladi. Tolibon moliyaviy imperiya qurdi, lekin ular hukumatni egallagach hamma narsa o'z o'rnini yo'qotdi deb bashorat qilgan edi g'arb matbuoti. Bashorat amalga oshdi. Ilgari faqat iqtisodiyotning noqonuniy sektorida ishlagan tolibonlar qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Xususan yangi hukumat va'dalariga ishonmagan aholi bankdagi jamg'armalarni qaytarib olishi iqtisodiyotga jiddiy zarba berdi. Chunki buning oqibatida bankomatlar naqd pulsiz qolyapti. Narxlar osmonga yetgan. Un va sariyog' 3 baravarga qimmatlashdi. Ko'chalar kimsasiz, aksariyat dorixonalar esa yopildi. Bank tizimi falaj bo'lib qoldi. Afg'oniston importga qaram davlat bo'ldi. Ular 870 million dollar eksport qilsa, 8.6 milliard dollarga import qiladi. Tolibon endi xalqni boqish, davlat apparatini saqlash kerak dedi Sharqshunoslik instituti tadqiqotchisi, Afg'onistonni zamonaviy tadqiq qilish markazi direktori Umar Nesar. Ma'lumot uchun, davlat xarajatlarining 75% odatda xalqaro yordam hisobidan qoplandi. Qobul yiliga 4 milliard dollardan ko'proq yordam olgan, ammo bundan buyon bunga ishonish mumkin emas. Qobul aeroportida videobloger qiz o'ldirildi. Qobul aeroportida Tolibon jangarlari tomonidan Afg'oniston poytaxti egallab olingandan bir necha kun o'tgach, 20 yoshli videobloger Najma Sadiqi o'ldirildi. O'limidan sal oldin muxlislarga murojaat qilib, oxirgi videoni yozib olgan. Bizga ishlashga va uydan chiqishga ruxsat berilmaganligi sababli hammamiz siz uchun oxirgi videoni yozib olishimiz kerak va bu video orqali barchangiz bilan xayrlashmoqchiman. U tomoshabinlarga ko'chada yurishdan juda qo'rqqanini aytib, u uchun duoda bo'lishlarini so'ragan. Qobulda hayot ayniqsa avval erkin va baxtli bo'lganlar uchun juda qiyinlashdi deb qo'shimcha qilgan. Qizning hamkasblariga ko'ra, u aeroportdagi terakt paytida o'ldirilgan. O'sha kuni kamida 170 kishi mamlakatni tark etishga uringan paytda halok bo'lgan. Sadiqi o'tgan yili Moskva institutini bitirgan edi va o'z hayoti haqida YouTube'da videolarni chop etgan. Ashraf ismli blogerning telekanalga bergan intervyusida ular hozircha video yozish va pul ishlashni davom ettira olmaydilar. Men oilada yagona boquvchi edim. Otam vafot etdi. Akam esa hali ishlashga juda yosh, deya qo'shimcha qildi u. Hamkasblarining ta'kidlashicha, ular ham o'z uylarini tark etishdan qo'rqishadi va oilalari qanday yashashni hali tushunmaydilar. O'zbek tili Afg'onistonning rasmiy tillaridan biri bo'lib qoladi. Bu haqda Tolibon harakati rasmiy rahbariyati ma'lum qildi. Tolibon vakili o'zbek tili, pushtu va dari tillari bilan bir qatorda bundan buyon ham Afg'onistonning rasmiy tillaridan biri bo'lib qolishini tasdiqladi. Toliblar rasmiy vakilining ma'lumotlariga ko'ra, o'zbek tilini o'rganish va rivojlantirishga mamlakat yangi rahbariyati alohida e'tibor qaratadi. Rossiyadagi kafelardan birida 3 o'zbekistonlik o'rtasida pichoqbozlik yuz berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda 30 avgust kuni Rossiyaning Sankt-Peterburg shahri tumanidagi kafelardan birida spirtli ichimlik ichgan muhojirlar o'rtasida ommaviy mushtlashuv yuzaga kelgani haqida xabarlar tarqaldi. Holat bo'yicha Rossiya Ichki ishlar vazirligining Sankt-Peterburg va Leningrad viloyati bosh boshqarmasi matbuot xizmati ma'lumot berdi. Ta'kidlanishicha, janjal ommaviy tus olmagan, faqatgina 29, 30 va 38 yoshli O'zbekistonning 3
fuqarosi o'rtasida yuzaga kelgan. Olsaki boshlangan mojaro pichoqlanish darajasiga yetib borgan. Mojaro spirtli ichimlik iste'mol qilish oqibatida yuzaga kelgan. Shundan so'ng janjalga erkaklarning o'sha joyda bo'lgan vatandoshlari ham aralashib, ularni ajratishga harakat qilgan, ammo foydasi bo'lmagach politsiyaga qo'ng'iroq qilgan. Qayd etilishicha, ushbu muhojirlar voqea joydan ichki ishlar bo'limiga, so'ng tez tibbiy yordam ilmiy tadqiqot institutiga olib borilgan. Hozirda har uchalasining ham ahvoli qoniqarli. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi bosh boshqarmasida tergov ishlari davom etmoqda. Qayd etilishicha, ularning migratsiya qonunchiligiga muvofiq ishlayotgani ham tekshiriladi. Ma'lumot o'rnida janjal bo'lgan kafe yonida Sankt-Peterburg aholisining kambag'al qatlamlari orasida mashhur bo'lgan oziq-ovqat do'koni mavjud bo'lib, u yerda ko'plab mehnat muhojirlar ishlaydi.